Assalomu alaykum Junaydil O'z kanali obunachilari. Bugun kun sanasiga 2-iyul 2026-yil. Namangan viloyati Qorako'l qishlog'idan simental qochamiz sotiladi. Yosh oyliklari 4 oylikka to'lib o'tgan. Bo'ylari 1.5 santimetr atrofida, bir tepasida. Buni sherigi yaqinda sotildi. Mah mah mah. 1 metrlik sherigi bor edi, 1 metrlik sherigi 34 ga sotilgan akalar. Haqiqiy sutga to'ygan. Bu hozir ham sut emyapti, lekin atalay ham ichadi, o't ham yeydi. Haqiqiy bag'baqalikdan. Mah mah mah. Bag'baqani qarang. Mashalloh. Mah. Kep bo'l. Mah mah mah. Yurg'izaymi? Mah mah hozir chiqar o'zi. Qayoqqa qochgan? Qochamiz toza originalidan. Mana bag'baqalari. Mah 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 mah. Qiziqqanlar bo'lsa aloqa chiqaverasizlar, bir dona soni. Orqalari ham pachka variantidan. Mana. To'rt burchak. Aloqa uchun telefon nomerli ekranda bo'ladi, bemalol aloqa chiqaverasiz. Mana orqa tarafi to'rt burchak dumba solgan janivor. Mah. Buyoqqa chiqqanini ko'rsatamiz. Xo'sh. Polvon.